Salaring mavodo bu tomonda gel apparatimizdan bor. Buni ham o'rgatib qo'yishadi. Kelasi ko'rasiz, bir kun, ikki kunga eski kiyimlaringizni olasiz. Farg'ona viloyati Rishton tumanida Sovun stanoy, gel stanoyimiz bor, briket stanoyimiz bor. Bu granulyatorimiz bor. Stanoylar xili ko'p. Qanaqa stanoylardan iloj bo'lsa qo'ldan kelgancha yasab beriladi. Video opsiyasi nomiga hozir aloqa chiqamiz. Zakaz qilamiz, o'z biznesimizni boshlaymiz. Faqat bir narsani eslab qolinglar. Hozir bir oyda sraz 2000-3000 dollar pul topaman deb o'ylamanglar, to'g'ri tushuninglar, chunki bu narsa shunaqaki, bu maktabga o'xshaydi. Maktabda birinchi sinfga borsangiz yoki yosh bolani tasavvur qiling, yosh bola 1 yashar yoki 6 oylik bo'lganda endi sal-sal bir qadamni qadam tashlashni boshlaydi. To'g'rimi? Ne qilib, necha qadam tashlashni boshlaydi. Xuddi shunaqa narsa biznes ham. Sekin-sekin qadam tashlashni boshlaysiz. Bir yiqilasiz, bir turasiz. Aslida agar yiqilganingizda qop ketmasdan turib harakat qilib